по міньйонам і хотілося йому впити. Дару джоб кілька йосту. Бо йосту для бусла хіті на все йосментали. Хоптадам, хопцхаму моїм дедам. Хопам лохар, я плескаю всю бут. Бусла я плесу мен. Іртас кунішна. Ого, дідкіна кінна. Амайля. نمه دو پولیس آیز خورسن بولدم یا خفه بولدم کورس تو که من راجعت قیانیم بس خورسن بولدم شخناز بکیم زور تیوی کنال بمینیانا کورس تو بودموز کیو همزه سر خولی یکو دیرا بود پالد دی او رارده حقیقت یول از لب Olmaliqlik bu yigit oilada yolg'iz o'g'il farzand. Endi esa uni tavbalarga nazar solamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Nimadan qattiq siqilganlar opangiz? Eri ko'p ichib kelib, endi tan jarohati yetkazib, urib. Oilamiz hammamizning baxtimizga. Sizni juda ham sog'indim. Uydami Soyjon? Ketishdim oldimi? Assalomu alaykum. Bu mening onam ko'rsatuvi ijodkorlari. Biz had yoshimizdan maqsad ona jonimizni farzand dog'ida kuyayotgan yuraklariga oz bo'lsa ham quvonch olib kirishdir. Mehribonimni umr yo'llarini befarq qoldirmaysiz degan umidda Toshkent shahridan Dildora va Nigora. Assalomu alaykum. Bu mening onam ko'rsatuvining aziz muxlislari. Dastur avvalida xonimimiz Mina Chinni mahsulotlariga o'z minnatdorchiligini bildiramiz. Mina Chinni mahsulotlari dasturxoningiz ko'rki, qalbaki mahsulotlardan ehtiyot bo'ling. Dildoraxon, assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat, xushvaqt bo'ling. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Charchamasdan. Sizni ko'rsatuvga murojaat qilishingizga nima sabab bo'ldi degan savolni berishga to'g'risi qiynalyapti. Murojaat qilishimga asosiy sabab shu onajonim ko'ngillarim sal bo'lsa ham ko'tarish, hozir dardlarini eslardan chiqarib, qolgan farzandlari oldilarida ekanligimizni eslatib qo'yish. Bu ko'rsatuvga olib chiqib singlingizni orzusi bo'lgan ekan. Bugungi kunda u qiz bu dunyoni tark etibdi. Oldin shu narsaga to'xtalib o'tsangiz, chunki bu narsa ko'p bo'lgani yo'q. Opam vafotlardan bir kun oldin reanimatsiyada yotganlar edi. Hol-ahvol so'rash maqsadida telefon qildim. Ko'p SMS yubordim. Telefonni ko'tarmadilar, javob bermadilar, gaplasha olmaydi deyishdi. SMS yozadi, yozvotdi, SMS yozgan deyishdi. SMS yozdim, yaxshimisiz deb. Javob omon, ololmadim, yozolmadim, yozmadilar, hech narsa yozmadilar. Keyin esimga tushib qoldi, shu ko'rsatuvga oyimni olib chiqaylik deb ko'p aytuvdilar. Keyin oxiri SMS yozvordim, bu mening onamga xat yozayman dedim. Darrov javob keldi, yozdim. Бо йозди дили, бо шо хіч нерсе йозмен дили. Хоп, дидим, хоп, чхаму моїм, дидим. Хопим ге ба депірки. Хопа мала огар геплешкеним ши болд. Бо шо геплешу мен. Іртас куни ішти, мала діткіни кел. Сенім шы бір елі олды, онкология кәсәлігі білін, бәчедан бойыны саратаны. Онам бұмын еш олмадылы. Сорап сұрыштырышты, бұйын қатқыз қылгенден боларген, қатқы зарп орқарий боларген. Ишын докторлен, ишын ағып чүн тұрышты. Немадан қатқыз қылгенлі опайсы? Сеніз? Енді ойласы деге, шароиттан, ері көп ічіп келіп, танжарохаты еткізіп, ұрып. Ушаны келіп адезлігемі, сізлігемі, етмегелімі? Мұрауыз қыштымадымады, чүнкі онамын дәвленілері барыды. Онам сұқылмасылы, сұқылсылы, мазары бөмей қойлады, деді. Кен қайтып кеген әкен сұрығамызды, немеге онам өзірім еттілі, шүнкі жоңын қиналген әкен қызым, немеге мұрауыз етмәдейін, деді.
Hali kitukam uylanmagan edi. Isinim uzatilmagan edi. Qaytib kelsam, kim qizini beradi ukalarimga dedi. Mana ukalaringni uylantirdik, nimaga etmading? Dedi. Ukalik orqa sinim bor-ku. Qaytib kelgan opasi bor ekan deb kim oladi sinimni dedi. Sizlar opa singillarcha qanaqa ko'tardinglar bu dardni? Bu dahshatdi. Yomon bo'lar ekan, azob ekan, jigardan ayrilish. Men ishona olmayman, haligacha ishona olmayman. Xuddi men yuraman. Endi uyga borsam, uva solib yig'lagisi keladi, o'rni bilinadi. O'zim uyimda bo'lsam, xuddi uyda o'tirgandek, xo'p borsam kulib kutib oladigandek. Men uyga kirib bo'lsam, opa deb kutib olardi, opa keldingizmi deb. O'shni kutib oladigan odam yo'q, ishga ketayotganda bir xilda ishim tushib qolib kiraman, kirib chiqardim uyga. Ay, opa deb yugurib chiqardi-da. Bu savollar masalan, sizni dardingiz yengillash uchun emas, bizni tomosha qilayotgan bir jigarini qadriga yetmayotgan borligi uchun, faqat shuni borligi uchun shukr qilmayotgan insonlar uchun qolgan umrlarini farzandlariga qo'shib bergan bo'lsam. U qizni qanaqa qabul qildi? Ular tushunmagandir hali yosh. Kichkinasi tushunmadi-yu, kattasi lekin qiynalib qoldi. Yana aksiga olib maktabida ona mehribonlik kuni bo'lib qoldi. Onasi o'tgandan keyin 3 kundan keyin u Tailandga uchgan ekan, boshlovchi bo'yotgan ekan. Endi bayram atmin qilib buni chiqarib yuborish olmadimi, bilmayman. Chiqib bayramga qatnashgan. Hammasi onasini tushgan rasmlarni ko'rsatgan katta ekranda. O'sha onasi o'tib qolganmi? 3 kundan o'tib qoldi o'z. Hali katta ekranda onasi rasmi chiqib kelyapti. Qo'liga hammasi qo'lda shar bor. Hali ashro tugagandan keyin, rasmlar chiqib bo'lgandan keyin hammalar sharilarni oilaga olib bor beringlar debdi. Turgan joydir. Rasta yig'labdi. Kimga olib bersa bilmayman haligini. Mayli. Nima deb polis o'yiz xursand bo'ladilarmi, xafa bo'ladilarmi ko'rsatuvga murojaat qilganingiz? Rasta xursand bo'ladilar, chunki sinim o'tgandan keyin telefonini oyim o'zlari tutyaptilar-da. Hamma vizolarini ko'rib, rasmlarini ko'rib, kim o'sha botga yozganlarini ko'ribdilar. Rasta yig'ladilar menga, telefon qilib, qarasang, bu mening onamga rasta yozishga harakat qilgan ekan, topolmagan ekan. Boshqa narsalarga asos bo'lib qopti. Rasta xatam yozib yuborgandi, hali botni boshqa botlarga. Rasta telefon qilgan ekan, topolmagan ekan, meni olib chiqmoqchi bo'lgan ekan, meni ko'rsatmoqchi bo'lgan ekan deb siyg'alab menga telefon qildi. Xudo xolisa niyatini amalga oshiramiz ona deb ana qurdim. Lekin oxirgi nafaslarigacha ona joningizni xursand qilish orzu qilibdilar. Xudo sabr bersin sizlarga, jigar yo'qotish bu dahshat. Yomg'ir yog'sa ham qatti ekandingiz, qor yog'sa ham oyim eslab o'tiradi-da hozir. Hozir Gulchehra qizim bo'lganda bunaqa deb kuldirib o'tirardi, bunaqa derdi. Uyimiz xo'rlab qolgan, o'rinlari shunday bilinadi. Uyga borsa ham, uyga borsam hazillashib qo'yardilar, yana keldingmi? Sizlar orqangizdan yig'ishtirsizlar kerak turdi, o'shancha yana keldingmi desalar kerak. Yo'q, ko'p telefon xabar olardik. Telefon qilsam meni hazillashardilar, yana sen qilyapsanmi deb. Juda hazilkash edilar. Hazillari ham odamni xafa qilmaydigan hazillaydi, odam diliga ozor bermaydigan hazil qilardilar. Qachon telefon qilib, ona nima qilyapsiz desam, opang gaplashgan odamlari bilan SMS'lashganlarini o'qib o'tirib, opangni eslab dedi. To'g'ri so'z topolmayapman o'tishga. Hali onangizni qanaqa qilib o'taman bilmayman. Unda seningizni niyatlarni amalga oshiramiz. Butun O'zbekistonga onajoningizni ko'rsatamiz. Rahmat, kattakon. Shahnoza onajonimiz O'zbek Investi shukorxonada ishlar ekanlar. Hozir ko'ngillarni olishga harakat qilib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Shahnoza opa, qayerdan topsa bo'ladi? O'zbek Investi shutmi? A, biz boshqacha joyga kirib qoldik-a. Qayerdagi O'zbek Investi? Biz boshqacha joyga kirib qoldik. O'zbek Investi shutmi? Ikkinchi etajga chiqamiz-a? Rahmat.
Yangi tashkilot chekili hech kim yo'q. Xo'p, biz onani topvolaylik oldin. Qattel ona. Yuraveraylikmi? Assalomu alaykum. Onbek O'zbek Invest. Shahnoza opa kim? Zo'r TV kanal bu menga ona ko'rsatuvdamiz. Yaxshi bo'lsiz, siz o'zingiz. Kim onasi keldi deb o'yladingiz? Nega yig'ladingiz? Men sizni xursand qilgandek keldim-ku. Mana qizim xolangandi, rosa xolam. O'shaning uchun keldim. Yetim o'zi bo'lib. O'shaning uchun keldim, o'shaning uchun keldim. Xudo sabr bersin. Alloh irodasi shu ekan. Chiqmay, buyurmang. Siz qolgan qizlarni xursand qilgani keldi sizni. Yaxshimisiz? Tuzummisiz? Kecha eslodim qizimni. Qizim rosa niyat qilgan edi. Niyatiga yetolmadi dedim. Mana, yetdi. Dildoram harakat qilgan bo'lsa kerak. Hamma bolalar o'pdim. Oxiriga orzu shu bo'lgan ekan qizingiz. Bolajonim, ruhi shod bo'lsin, ilohim. Ilohim, ilohim, ilohim. Men hozir qarasizni kiritgan kun qaysi baxtli onani olib kelyapti, lekin dedim. Men hech kutmadim. Oya rahmat sizga. Mashcham. Men ungacha yetib bormasam kerak deb o'yladim, kecha ham gaplashib o'tiruvdik. Faqat qizingizni gul urmadim, kechirasiz. Men xursand bo'lardim, bolam menga tirik bo'lganda xursand bo'lardim, bolajonim. Ey Allohim, ko'zingga shukr. 42-ganingizga qaysi bir baxtli odamiki, qaysi onaga kelyapti, lekin sizam shaniz opasiz. Bitta baxtli shahnoza bitta mana siz ekansiz o'sha baxtli. Voy, etkanchi homiylarimizdan sovg'asini yashashdan chiqdi-yu, hali homiylar meni kechirmaydi. Mina chindidan ko'k choy ichib. O'zi bu syomka qilishga ruxsat berishmoda, assalomu alaykum. Biz amallab qovardik endi. Rahmat, homiylar nima deyishgan? Voy, hechim kutmagan. Hech narsa demas, xursand bo'lsangiz bo'ldi. Bolalarimni o'zim katta qilaman, o'zim uzataman. Ona hammadan birinchi. O'zim to'y qilar ekanman, opamdan ham birinchi men to'y qilar ekanman. Eyvallah, ko'rasiz, xudo xolasa deb. Yaxshi niyatlari dunyo dunyo edi bolamni. Qo'lidan kelmagan ish yo'q edi. Tikardi, to'qirdi, pishirardi, uyda o'tirib ham shu yerga yordam bo'lsin deb. Qaynotasi uy olib berishibdi, shu yerga remont qilamiz deb ishlab. Bolam shuncha orzu qilib nima qilib yuruvdi. Shunaqa yaxshi qiz, shunaqa yaxshi uy bekasi. Nima sabab bo'ldi turmushlardan, qazo qilishlardan avval uyiga kelib yashaganlar, to'g'rimi? Ajrashmoqchi ham bo'lganlar. Ajrashmoqchi bu 1.5 yil yashagandan keyin qarasak, bu kuyovimiz sal qo'li yugurdiroq bo'lib qoldi-dek. Urardi. Yaxshi kuni ham bo'lgan, yaxshi yashagan kuni ham bo'lgan. Asen ichkilikka berilib, nima sababdan ichkilikka berildi bilmayman. Qizlari yetib beribdi. Bizani uyga olib kirib qo'yardilar-da, spalniyaga kirgizib qo'yib urardilar. Onam urmay, urmay bo'ldi, bo'ldi dedilar. Biroq chichqasini ezmaganman, ya bolam. Vrachlardan so'radim, nima sabab? Bizani avlodimizda bunaqa kasallik yo'q desam, qattiq stress edi. Atsilnima udara deb aytdi. Ayol kishi eridan o'ttiq juda ham qattiq bo'lganda, qattiq xo'rlangandan, kalta yegandan, erini kechira olmagandan. U agar erini kechira olsa, tuzalishi mumkin, u ham hammada emas. Erini kechira olsa, befarq bo'lsa, o'sha yaxshi qabul qila olish kerak. Uni juda ham qiyinda u. Xo'rlanganda u o'sha ayol xiyonatni kechira olasiz, lekin xo'rlanishni kechirish qiyin. Xo'rlanish juda ham qiyin ekanda. Bir yil yaxshi yashashdi, bir yildan keyin boshlashdi. Mana endi bir yil kasal bo'lgandan keyin olib keldik, ular qaramaymiz dedishdi. Va bu ular ekan, foydasi yo'q ekan deb, qanday ona chidaydi bu gaplarga, qanday chidaydi. Men o'zim qarataman deb, hamma narsasini yig'ishtirdim. Uyni bo'shatman, uylantirsanglar, uylantiringlar, o'g'linglar yosh dedim, olib keldim. Biroq mana qizlardan xabar olmadim. Bir yil kuyov kelmagani xabar olgan. Kelmadi.
Lekin hozir olib ketib qopdilar qizlarni. Olib ketib, endi men o'zimga olaman demagunimcha indam o'tirishdim. Men 40lar o'tdi, janozalarga chaqirdi, o'g'lan kelishmadi. Endi homilin o'ziga nima, Vasilin o'ziga oling. Bolalar shunda ana qilolmaysiz, davlat olib qo'yadi bo'lmasa deshuvdi. O'shanga hokimiyatga borib, nima qilsam, eri ruxsat berishga ichadi-yu eri. Mana shunday ahvol bo'lgan, desam, bab otasi haq, bolalarning haqqi. Unda siz haqqingiz yo'q deshdi. Agar otasi men rozi bo'lib qo'l qo'yib bersa, keyin sizga o'tishi mumkin bolalar deshdi. O'shandan keyin ular yo'q, olib ketamiz deb olib ketib qolishdi. Mana shunaqa gap-so'z ko'payib qoldi. Aytmadingizmi, meni bolamdan yodgori shularku deb. Etdi. Chi bo'lmasa shular bilan o'zimni o'ldirdi deb. Men o'tgan oldida o'tirgan bolasini o'ylayapti. Meni o'g'lim siqilyapti. Siz bolangiz oldingizda o'tiribdi-yu, meni qizim yo'qotdan topaman qizimni. Men shularni ko'rsam qizimni ko'rgan deb o'ylamasam sabab ko'nishmadi. Meni bir kunga bo'lsa ham beraver shunda bag'rimda olib yotdim. Men ertaga olib kelib beraman sabab yo'q, qancha ko'rsangiz cho'tga kelib ko'ravering deyishyapti. Endi qani boraveramisiz-ku? Boring, ne bormaysiz? Boravering. Men ko'rsam, men erini ko'rsam, boshqasam, mana shu urganlar boshqaga eshitdimmi? Ularni hammasini qizimdan. Men chidolmayapman, urib yuborgim kelyapti. Shunchalik qo'rqganini. Xulat ketdi bolam. Choylar jannat. Ko'rsatuvimizdan joy olgan, tomoshabinlarni o'ylantiradigan Tavba Tazarruf sahifasining bu galgi qahramoni Dostonbek Yo'ldoshev. Olmaliqlik bu yigit oilada yolg'iz o'g'il farzand. Endi esa uni tavbalarga nazar solamiz. Nima jinoyat bilan kelib qo'ygansiz? Shu o'g'illik bilan. O'g'illik, shu yoshlik qildik. Necha yoshda yoshlik qilib qo'ydingiz? 24 yoshda yoshlik qilib qo'ymaymiz. Shu broshinni shaxtadan uzada shaxta bor, ishlaydigan. Shu ishlab chiqmaydi o'tdan o'sha. Tashlandim o'sha. O'sha yerga kirgandim. Ishlaganman. Shu qaytib chiqayotganimda ushlashgan. Nima olib chiqib ketyapti deysiz yerdan? Tosh ruda, tillani toshini. A, olmaliq, tillakoniku. A. Shu odam. O'sha boy suratga olish jarayonini avval aytdingiz, do'stam. Nimaga o'zingizni yashash joyingizga yaqin joydan so'ramadingiz? Hozir shunaqa imkoniyat bor-ku, to'g'rimi, mahbuslarda yashash joyida. To'g'ri, to'g'ri. Agar bo'lsa, yaqini mana mana shu yer. Eng yaqini sizni oynangizning tagidan ko'rinib turadigan. Ko'rinib turadigan, endi buni ilojisi bo'lmasa kerak deb o'ylayman men. Nimaga men bu savolni beryapman? Men mana bu gapga olib kelyapman. O'sha ko'rib ham shu yo'ldan endi qaytishga ko'rib, endi har kuni ham u yoqqa borib ko'rmayman. Bizga bizdan endi chetroq joyda. 7 kilometr uzoqroqda. Shuning uchun u tomonlarga o'tmayman men. Mana keldingiz u tomonlarga. Qalay ekan, bu yerda yashash qalay? Hayot qanaqa? To'g'ri, hayot bu yerda emas, ko'chada hayot. Bu yerda hayot yo'q. Ota-onadan uzoqda. Sog'inch qiynaydi faqat. Shu o'ylaysiz, bu yerda nima qilyapti, bu yerda yuribdi. Biz yuraveramiz endi, erkak kishi yuradi bu yerda. O'sha ishiga qanday majburiyat, rejim. Hamma narsadan mahrum qilib qo'ygan. Shu har xil odam bor. Dunyoda kambag'al odam bor, o'rtancha odam bor. Kambadirda otasi yo'q, masalan, meni ham otam yo'q, otam yo'q emas, bor. Bu bahona emas, o'g'irlik qilish. To'g'ri, bahona emas endi. Harom luqma topish uchun bu bahona emas deb o'ylayman. Nogironlar bor. Ha, to'g'ri. Qo'li yo'li bordi, oyog'i bilan bir rasm chizibmi, nimadir yasabmi, o'zini kunini ko'rayotganlar bordi. Bu hech qanaqa bahona harom luqma olib kirishga xonadoningizga ma'lumchi sabab bo'lmaydi. Ha, to'g'ri. Lekin endi men yashash qiyin. Ayniqsa erkak kishiga bugungi kunda. Necha yil bo'ldi qamalganingizga? 1 yil bo'ladi endi. O'tgan yil 2018 iyunda yopilgan. Mayli Dostonbek, agar onajoningizdan bir uzr so'ramoqchi bo'lsangiz, sizda shunaqa imkoniyat. Jib bo'lmasa onangiz oldida uyalayotgandirsiz qilgan ishingiz uchun. Chunki bu yerga kim kelyapti siz oldiga ko'rgani? Onam keladi. Onamdan boshqa hech kimga kerak emas ekan. Men shuni bildim men. Qarindosh urug' yaqinlar o'ylaydi endi. Jami bunchalik emas ekan. Tushunib yetdim hammasini. Qilgan ishimdan mendan ming pushaymonman. Hozir mana shunaqa sharoitlar qilib beryapti yurt boshimiz. Zo'r qilyapti hammani.
qamalib chiqqan deb endi odam odam emas deb biladiganlar emas. Endi ko'pchilik endi shuni aytdi hozir. Yurtboshimiz aytdiki, yo'q, qamalib chiqqanni olishga deb. Tavba qilganlarni olish kerak. Siz hozir qilgan ishingizdan tavba qilmayapsizmi, do'stlar? Yo'q, tavba qilganman men. To'g'ri, endi ko'p narsani yo'qotdim men. Mana shu yerga kelib ko'p narsani yo'qotdim, tavba qilganman. Men ko'rinishim kulib yuraman doim, lekin ichim yonadi meni. Bizan ko'rsatuvda onalardan yig'lab kechirim so'rash imkoniyati bor. Bu narsa yigit o'z xohishi bilan qilishadi. Sizda ham shunaqa imkoniyat. Onajoningizdan uzr so'ramoqchi bo'lsangiz, ularni qiynab qo'ydingiz hozir. O'sha yerdan shu yerga kelish oson bo'lmayotgandir onajoningizga. To'g'ri, onamga qiyin bo'lmayapti, lekin yig'lash, ya, unaqa yig'lamayman. Balki yig'lamasdan so'ray qoling, kechirim. Onamga birinchi o'rinda uzr so'rayman onajonimdan. Yurtboshimizdan, oilamizdan, meni ko'rib turgan hamma-hammadan uzr so'rayman. Bundan buyog'iga endi to'g'ri yo'l shu davlatimizga yordam, mana shu tegadigan bir foydamiz tegadigan ish qilib shu yerlardan yerto'la chiqib ketishni so'rayman. Shahnoz opa, ko'rsatuvimizda o'z onaligiga o'sha syurprizlar tayyorlanadi. Biz o'yladik, sizga nima syurpriz tayyorlashni. Keyin ko'rsatuvimiz, o'zim ham sezdim, avtomat tarzida xolasak xolamasak xotira ko'rsatuv bo'ladi. Baribir shu qizingiz sababchi bo'lib, maktubni ham tanlab olishimga shu qizingiz sababchi bo'ldi. O'sha singillari vafot etadigan kunlar ras SMS yozdim, yozdim, javob yozmadilar de. Keyin nima javob olgim kelyapti de, deydi. Javob yozmadilar, keyin shu orzular esim kelib qoldi. Men bu menga onamga yozmoqchiman, nima qilyapti desam, o'shandan keyin bir marta yoz harakat qil degan javob keldi. Bo'ldi, o'shandan keyin hech kim ona opamni ko'rmadi, gaplashmadi. Oxirgi gaplar, oxirgi SMS'lar shu bo'ldi degan narsa juda ham ta'sirlantirdi. Shuning uchun biz ham bir xotiralar butun O'zbekistonga shu qizni onasini olib chiqmoqchi qilgan. Haqiqat yo'li izlab farishtasi. Ezgu amallaran. Men bo'ldi jonim. Faqat baxtli hayot uchun kurashgan, dunyolarga to'ymay ketgan jonim qizim ana bor edi, sizni ham yashashga haqqingiz. Bardosh ila chidadingiz. Og'riganda jon, nega buncha erta shoshilib qizim o'z yozgan she'ri dunyolarga to'ymay ketgan opajon. 8 yil o'zingiz o'tibsiz. Bir kun men ham albat baxtli bo'laman. Baxtgacha ozgina vaqt qolganida opa, endi sizni qaydan topaman? Joningiz og'ribdi, azoblanibsiz. Norozi bo'lmadingiz taqdiringizdan. So'nggi nafasgacha onam o'ylabdi. Yosh oqmasin bir tomchi bu ko'zlaridan. Eng yomon qizingiz deyapsiz. Onamga qoldirgan maktubingizda gar biz ham sizdayin yomon bo'lsak armon qolmas edi yuragimizda. Ikki qora ko'zlaringiz xuddi o'zingiz. Bag'rimga bosaman sog'inganimda opajonim qoldirgan yodgorim deya ovunib yashayman qolgan umrimda. Ishonaman, Xudo bor, u adolatli. Jazosini beradi. Bag'ri toshlarning ko'zlari ochilib, tavba qilganda. Voy, o'zim o'rgilay, jonim. Endi opam. Xudo ham sinarkan suygan bandasini. Bu yerda rosa qiynalgan payt ekan. Gunohlarini suyukli bandasi ekan. Opam ham begunoh olibdi shirin jonini. Qizlaringiz endi bizga omonat. Ko'lingiz to'q bo'lsin, o'ylamang sira. Joyingiz faqatgina jannatda bo'lsin. Ko'rishamiz sizlar birga jannatda. Inshaalloh. Kichkina qizingiz she'r yozgan ekanlar. Jigarini sog'inib shu she'r yozgan ekan. Yozib tashabdi. O'qib, endi kimdir she'r yoqib tashabdi dedim. Nima qarsam, mani qizimga nafot. Nigor, o'zing yozmadingmi? Yig'laydi, yig'laydi bolam. O'zi yozibdi, shunaqa qobiliyatim bor ekan bolam, bilmagan ekanman.
جان بنا وقت که ایل تغلیه کنم اون آلت جاوگست تغلیه کنم خطا تلفون تترش مگنده بولم گه تلفون پدر که قلش قلر و خمه سو نقلب سوغا قلشو ده شنقه باقرده که تلفون من بودتون عمر آغزو قیندم 28 یاشده تلفون خواه 28 یاش که این تلگرام گه گروپه یه خوش بویسته خمه خورسان قزله وای خوش گیبسن خوش گیبسن گلچه خدا خوش گیبسن ناخد گیسن مشلا قد گپ لده خورسان وزه هم بالا من یه داشترمه گوزد کنم دی و یه هم خزل کشتی داشترمه دن آزاد لکه چختم قزله دم مشنا دم شخنازو پر سورپریزلارمز دوام میتواده بوشون چکی خاطره لپه نقلده که یعنی بیت سورپریز تایلگنده که چه اونو باشلاب خوش بده هیچ چیزی دوالش که وقت تاپ میاد کنه که هست بزا اونو سورپریز کنمخ چی دیگه لیکن شفا و کارلا بزا کرمستن دروب خندقه دوالی بزده بسیز بر رو که چه کرسد که یلش بده بگان ساعت آلت ده بارب اوشه پرسدور الانه باشلیس چیزی دوالت شد اون سیرتیفیکتی هم بار بزده بار سیزم بار مسیزم بار از خیلی پول هری هم تو لنگه بار لاریز پولی کیپ کتا ده بار مسیز بولدم باشقه چه هست که سیزی کندرالش مزه که این خواست برگوشت که بارم از خواست یا قمه سیز بار باشلب اوت خست پویم از بو توز بیکسون منه باشلد الانه دیشلره تو غلشه او غلرم اتوات ده کشکلن قلشم کری بولد توی قوالی بودم Оны ұлыдан кейін қайтам ұтып алды, ұлан еллер ұтып алды, еллерін ұтқыз болады дедім. Енді тоғылатамыз дешкенде қызым бақыт ашылып қалды, кішіне қызымды. Бір елден кейін кішіне қызымды ұзаттым. Машынақы бұрын ұйландырып, бұрын ұзаттып, қоғырды бер, беші той, машынақы әлімінен. Хичем вақытым болмайды дей. Үшін кеші, маған өзім әм кішім көрсет олмаған, оны маған бұным қешеп кетіп өтті, үйрен бірге кіріп шықамыз деп, әбі өпті деп кіріп шықу дейік. Енді қаз бірге барамыз, сөмкі қаламыз, өжі арай онланы ем? Өй қаз болса шады өзі. Өй. Ағырдан қорқуаз ма? Е қаз арым еді енді арылы көп. Мені үрішіні, гәпірішіні өргеткен оны. Bu yaxshi, bu yomon deb dunyoni tanitganim. Yig'lasam yo kasal bo'lsam, joni jizillagan mehribonim. Yomg'irda issiqda qolgan chog'im soyabonim. Qattiq-qattiq gapirgan paytim ko'zimga mo'ltiragan halolim. Arzimas mayda tashvishlarga ham dod faryod ko'tarsam, sabr bilan yo'l ko'rsatgan ustozim. Sizni Faqat sizni do'st ekanligingizni bilishim uchun shuncha xiyonat ko'rishim, aldanishim shartmidi? Beminnat mehringizni qadriga yetishim uchun minnatli mehribonlardan pand yeyishim shartmidi? Men kuchliman. O'z kuchim bilan hamma muammolarni yengdim deganimda qanchalar ahmoq ekanman, ona? Siz mingta kamchiligim bilan suydingiz. Ular bitta aybim uchun mendan kechishdi. Siz men uchun hayot va zavq daraxtisiz. Menchi, men sizga nima qildim? Yelkamni ko'tardimmi? Xizmatingizda turdimmi? Sog'indim desangiz, ishim ko'p dedim. Bir gapni bilmay ikki marta qaytarsangiz, siltab berdim. Voladan, kech ochilgan ko'zlarimdan o'ping. یاش قویلگن یزلرم نسده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين hammasi yaxshi bo'ladi bolam deng bu nodon bolangizni bag'ringizga bosing kuch bering Dildoraxon onajoningizga tez-tez dil izhor qilib turarmidi? O'z farzandlarini qaysi bir eng mehribon, eng e'tiborli onangizga ko'proq dil izhor qilardi? Eng mehribon shu o'tgan sinimida. Men birinchi farzand bo'lganim uchun meni rosa erkalatib putti qilganlar, demak rosa erkak toy bo'lganmanmi?
Nihodilni sug'oram qilolmayman, yaxshi ko'rishim ham hech qachon yetmaganman. Shu yoshimgacha bir telefon qilishingizdan ma'lum. Men ko'proq erkalatvorganlarni bo'ylayman-da. Qo'ying kichkina singlimam, mehribon ukalarim. Salmazalar bo'lmay qolsa ham ukalarim darrov yugurib ishi bo'lsa ishini tashlab yugurib keladi, davrinlari oshib turadi-da. Sraz banistalarga yotqizib qarab, hammaligi mehribon. Hecham yaxshi ko'rishim ham yetolmaganman shu paytgacha. Hozir etasan. Kamerlaski montajda onajoningizga sabr tilab. Onajon, sizga kattakon rahmat. Shunchalik hammamiz uyli joyli qildingiz, yaxshi tarbiya berdingiz, sabr qilishga o'rgatdingiz, borga ham, yo'qga ham ko'nib yashashni o'rgatdingiz. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Tilingiz og'ritgan bo'lsa meni kechiring. Umuman xafa bo'lmasalik kerak. Shuncha g'am tashvish ko'rgan onangiz bu narsalar xafa bo'lmasalik kerak. Xafa qilsa ham shu qizim yonimda yursa qaniydi deb o'tirsalik kerak. Shunaqa dedi. Sog' bo'lsalaring bo'ldi, tug'ilgan kunlari bo'lsa ham nima sovg'a qilding, nima xohlaysiz, sal sog' bo'lsalaring bo'ldi. Sal o'zlaring kirib kelsalaring bo'ldi, kulib kirib kelsalaring bo'ldi shetga dedi. Buni xolida bu yig'in bo'lib qolsa ham bora olmayman, hozir qo'limda pulim yo'q edi desam, "Sen narsang kerak emas, sen o'zing kirib kelgan" deb. Hal xudo xolasi shunaqa kunlar keladi, qo'lingizni to'ldirib olib kirasiz. Xudo xolasi, xudo xolasi o'sha kunlar yetqizsa. Avvallar faqat o'g'il bolalar bu narsani orzu qilardi. Xudo xolasi ishlayman, pul topaman, onam oldilariga qo'limda katta-katta paketlar bilan kiraman. Oldin bizning yoshligimizda paketlar bo'lardi-ku, bozorlar qilib. Hozir qizlar uchun niyat qilishadi, umri hajiga borishni niyat qilishadi. Shu mayli ilohim siz ham niyatingizga yetib yuring. Endi qamiyatlarimiz ham o'z onalariga qilgan dil izhorlarini birgalikda tomosha qilamiz. Assalomu alaykum, Zo'rchilik kanali. Bu mening onam ko'rsatuvdamiz. Yaxshimisiz? O'qishlar yaxshimi? Rahmat. Hammasi joyidami? Yaxshimi? Men bu ko'rsatuvni juda ham yaxshi ko'raman. Har bir sonini ko'raman. Doim oyijonimni chiqaraman deb sizga telefon qilmoqchi bo'lar edim. Botlarga kirmoqchi bo'lar edim. Hozir sizni uzoqdan ko'rib juda xursand bo'lib ketdim. Rahmat. Qayerdansiz? Men Surxondaryodanman. Shemilli universitetda o'qiyman. 3-chi kurs talabasiman. Rasa onangiz uzoqda bo'lsa-da bilinsa kerak. Juda bilinadi. Oyim uzoqda ekan. Hozirgin dadam bilan gaplashgan edim. Hozir oyijonim uyda bo'lsin deb turibman. Qani telefon qilib ko'ringchi. Alo. Assalomu alaykum ayajon. Qanaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi turibsizmi? Yaxshi turibsizmi? Ayajon. Ayajon, men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Baxtimizga doim sog' omon bo'lib yuring. Oilamiz hammamizni baxtimizga. Sizni juda ham sog'indim. Yo, shunchaki o'zim yana bir sizni yaxshi ko'rishimni aytmoqchi edim. Ayajon, ha, tinchlik. O'zim, siz yaxshimisiz? Ha, rahmat, yaxshi. Ukalarim, dadam, hammamizni baxtiga sog' omon bo'lib yuring. Doim bizni baxtimizni ko'ring. Ilon. Yo'q, prosta. Har kuni aytardim-ku, bugun boshqacharoq qilmaydi. Qayerdan chiqdingiz? Quyosh qatdan chiqdi. Yomg'irdagi quyosh chiqdi. Yo'q, bugun sal boshqacharoq bo'ldi. Oldin faqat oddiy yaxshi ko'rardim dedim bu safar. Juda ham sizni yaxshi ko'raman, ayajon. Meni yaxshi ko'raman, ammo qo'rqmayapsizmi? Ilon. Rahmat, kattakon ayajon. Ilohim, rahmat ayajon, yaxshi o'tiringlar. Men sizni juda yaxshi ko'raman. Rahmat. Mayli ayajon. Bildi, ona bilib bo'ldim. Bo'ldi ayajon, qilaman. Bildingiz. Mayli, rahmat ayajon, yaxshi o'tiring. Xo'p, sog' bo'ling. Bilib qoldilar. Qaysi ko'rsatuv? O'zi bitib zani ko'rsatuv dedingiz xotirlarda. Lekin juda sizni ko'rsatuvingizni yaxshi ko'raman. Har doim uyga borib ko'rganimizda hammamiz yig'lab ko'ramiz. Ayniqsa o'g'il bolalarning chiqishini ko'rsa, ukam qochib ketadi. Chidolmaydi. Biz juda ham yaxshi ko'ramiz ko'rsatuvingizni. Bu ko'rsatuv ochilganidan juda xursandmiz. Har bir onalarning umri uzoq bo'lsin. Ilon, sog' bo'ling siz ham. Yaxshi o'qing.
Assalomu alaykum. Zo'r TV kanali bu meni onam ko'rsatuvdamiz. Yaxshimisiz? Yaxshi o'qiyapsizmi? Siz yaxshimisiz? Juda ham xursand bo'ldim. Bu ko'rsatuvga oldindan niyat qilib qo'ygandim. Onamni chiqaraman deb o'zlaringiz kelibsiz. Mana o'z oyoqlaringiz bilan kelibsiz. Nasib bo'lsa ko'rsatuvingizda chiqarish niyatim bor. Qayerdansiz? Qashqadaryo viloyati. Sharsabiz tumanidan. O'zi tez-tez aytib turasizmi? Ha, har kuni gaplashaman. Kuniga 2-3 marta. Har kuni aytib turasizmi? 2-3 marta yaxshi ko'rishingiz. Unda hayron qolmanglar. Assalomu alaykum aya. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Aya, sizni juda ham yaxshi ko'raman. Hamma qilgan harakatlaringiz, mehrlaringiz uchun sizga katta rahmat. Yo, tinchlik shunchaki. Ayajon, siz bilan dadamga katta rahmat. Shunchalik qiynalib bizni o'qitayotganingiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Kelayotgan tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Baxtimizga doim sog' bo'ling. Dadam bilan qo'sha qaring. Huzurlarimizni ko'ring, to'ylarimizni ko'ring. Hukamam nasib bo'lsa student bo'lsin. Biz sizni yaxshi ko'ramiz, aya. Opa shokda, ona shokda. Yo, shunchaki. Aytkim keldi. A? Yo, hammasi yaxshi. Mayli. Yo. Ona shokda. Ona shokda. Xo'p, qo'yamiz. Nimani oldingmi, deyaptilar? Anaqa shartnomani. Bu 4-chi kursda anaqa to'lash uchun oldindan to'lab qo'yadilar har bir yillikda. Ana, o'shanda xavotir olyaptilar. Shu uchun yig'lamasdi bu o'ylayaptilar. Onalarga o'zi emas, demak, bunaqa kontraktlarni to'lab o'qitish. Shuning uchun katta rahmat sizga. Shuncha qadrlar yetishimiz kerak. Rahmat, sog' bo'ling. Assalomon bitirib oling. Assalomu alaykum yigitlar. Zo'r TV kanali bu meni onam ko'rsatuvdamiz. Yaxshimisizlar? O'qishlar. Yaxshi ketyaptimi? Hammasi joyidami? Rahmat, xudo yaxshi ketyapti. Ko'rsatuvimizni ko'rgansizlar. Onajonligidan izhor qilinadi. Qani, birinchisidan boshlaymiz. Shu onam yaxshi ko'raman. Onam 43-chi maktabda Angren shahrida o'qituvchi bo'lib ishlaydilar. Eng yaxshi ustozlardan biri. Angren shahrida eng namunali oilalardan birimiz. Ko'rsatmasa, telefon qilib aytish kerak. O'zi tez-tez aytib turasizmi? Alo. Assalomu alaykum, ayjon. Ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, ayjon? Charchamaysizmi? Rahmat. Ayjon, men sizni yaxshi ko'raman. Ha. Manam sari yaxshi ko'raman. Tutam yozizni. Ma? Yo'q, ishlamayman. Man Oyjon Davrbekman. Uydam Oyjon. Menga tushdim, aldimi? Yo'q, Oyjon davasman. Darro bilib qolishadi. Manam sari yaxshi ko'raman. Ha. Xo'p, Oyjon, baxtimizga sog' bo'linglar, Oyjon. Dadam bilan qo'sha qaringlar. Rahmat. Xo'p, mayli ayjon. Rahmat. Yaxshi o'tdi. Xo'p, ayjon. Darro bu meni onam chiqdi. Bildilar, qachon chiqasan, qachon chiqasan deb yuribdilar o'zi. Yo'q emadi, niyatlar amalga oshdi. Endi sizga gal. Assalomu alaykum. Oyim haqida gapiraym. Oy, haqida gapiray. Ayjon, dunyodagi eng mehribon odam. Men uchun dunyodagi eng yaxshi narsalardan menga ilinadigan, o'zidan oldin birinchi menga ilinadigan insonlar. Telefon qilib aytamiz. Tez-tez aytib turasizmi, bitta o'g'ilmisiz? Ha, bitta o'g'ilman. Kenja farzand. Ana, sizdan qanaqa kutadilar ya onangiz? Ham umidlari sizdan. Albatta. Alo? Ko'rdik. Assalomu alaykum, ayjon. Salomat yaxshimi, charchamayapsizmi? Ayjon, sizga bitta gap aytmoqchi edim. Men sizni yaxshi ko'raman. Siz men dunyodagi eng yaxshi ko'rgan insonimsiz. Dadajonim, siz men dunyoda suyangan tog'imsiz. Vaqtimizga, apachalarim vaqtimizga siz sog' bo'ling. Hech qachon ko'zingizdan yosh oqmasin. Hech qachon kasal bo'lmang. Rahmat. Siz yaxshi ko'raman. Rahmat. Rahmat ayjon, keyin telefon qilaman sizga. Aha, xo'p. Xo'p. Ana, qoyil, yaxshi o'g'il ekansiz. Hayron qolmadilar, tinchlikmi deb tashab. Qo'lim qaltirib ketyapti. Oyog'im qaltirayapti. Onsonmasa. Onsonmas.
Qabr. Lekin o'g'illaringiz boshqacha yaxshi ko'radi, onasini butun vujudi bilan yaxshi ko'radi. Ular ham himoya qilgisi keladi. Boshqacha ko'radi. Kencha farzand bo'lgandan keyin bor mehrlarni. Ikkalamiz ham bittadan o'g'ilmiz, yaxshi ko'radi. Hamma umid 10 o'g'il o'rnini bosadigan o'g'il bo'lishi kerak. Hamma orzularini amalga oshirib, xudo xolasi. Amalga oshiramiz. Yaxshi o'qinglar, mayli sog' bo'linglar. Rahmat kattakon. Xo'p, mayli, rahmat. Biz jonsiz idish tovoq, yangisini sotib olsa bo'ladigan kiyimimizni, yangisini qursa bo'ladigan eshigimizni ayaymiz. Ammo yonimizdagi, ro'paramizdagi turgan insonlarni-chi? Axir ular bir sinsa qaytib butun bo'lmaydi. Bir solsa qaytib ochilmaydi. Bir ketsa qaytib kelmaydi. Har bir odam o'z xonadonining bog'boni. Ko'ngil abgor bog'bonning bog'i qanday gurkirasin? Har bir boqqa ziyon yetaversa, jamiyatimizning salomatligini bir o'ylab ko'ring. Bor gap shu hikoyamiz kim uchundir tanish, kimlargadir notanishdir. Ba'zi birlarga erish ham ko'rinayotgandir. Lekin bir haqiqat, bu omonat dunyoda oilamiz rohat makon bo'lishi uchun hamisha murosada yashaylik. Yuragingizdagi bir xohish yonimdagi inson nima xohlayapti deb tursin. Haytganday, ko'rsatuv so'ngida onajoningizdan bir xabar olib qo'ying. Shunaqa bir-biriga mehr qo'yib turmush qurishgani, lekin pashsha o'tsa erkagi yo'qmi-ekan deb shunaqa qizig'ananlar. Mamash ko'rsatuvga kelishdan ham birinchi maqsadim oyimdan kechirim so'rashamdi. Qo'shnilar. Sal ashi Daniyadamiz kutib olamiz. Assalomu alaykum. Keling, bu yoqqa o'tqorong'iz. Meni bir qizim bir oyligida nevot bo'lganda, bu nevaralarni olib borib qo'yish menga juda og'ir bo'ldi. Endi shu sabab birinchi avvalo shu nashaga tobelik. Bu gap to'g'ri keladimi yo'q bilmadim. Adamlar aytgan ekanlar, ko'zimga parda tushib qoldi o'g'lim deb kichkina ukamga shu pulini to'lasang, $200 aka, ko'zidagi pardani oldirib kelardim desalar, tiki bo'yadi. $200 qo'lingizga ushlaganingiz o'zida ko'zingizga o'xar ochilib ketadi, parda ham ketib qoladi debdi. Bolalarim orqasida ko'rayotgan mushkul. Shu sizni xursand qilsa, ona xursand bo'ladi deganlar. Ha, mayli. Yig'lamangmi yig'lavasiz. Baxtimga sog' bo'ling har doim, umringiz uzoq bo'lsin. Ko'rsatuv so'ngida xomiyimiz Menichina mahsulotlariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Menichina mahsulotlari dasturxoningiz ko'rki, qalbaki mahsulotlardan ehtiyot bo'ling. Kelasi dasturimizda ko'rishguncha omon bo'ling.